bismillah vassalotu vassalom ala rasulilloh va ba'd. Savol bo'lyaptiki, ijtihod qilishlikni to'g'ri yo'li bormi deb. Bu yaxshi savol, juda ya'ni o'zi ijtihod deganda biz tushunishimiz kerak nima degani. Ijtihod degani bu ijtihod degani arabcha so'z bo'lib, juhd so'zidan olingan, ya'ni inson bir maqsadga yetishlik uchun harakatini sarflash degani. Qanaqa ish bo'lsa ham, masalan bir maqsadga yetishlik uchun, masalan men falon shahardan falon shaharga bormoqchiman, meni maqsadim falon shaharga borish, o'sha shaharga borish uchun men yo'lda kerakli bo'lgan hamma ishni qilishligim ijtihod deyiladi. Buni bu dunyoviy narsadan misol qilyapman men. Masalan mashinaga minasizmi, piyoda yurasizmi, otga minasizmi, muhimi o'sha maqsadga yetib borishlik uchun harakat qilasiz. Mana shu qilingan harakat, maqsad sari qilingan harakat ijtihod deyiladi. Endi bu istilohdagi ijtihod, shar'iy hukmni chiqarib olishlikda ijtihod qilishlik, shar'iy hukmni bilishlikda ijtihod qilishlik. Ijtihod bu shar'iy hukmni, masalan shar'iy hukm Alloh subhanahu va taolo bizga buyurgan narsalar, mana shu narsa vojibmi yo mustahabmi yo mubohmi yo harommi yo makruhmi, shuni qaysi biriga kiradi, mana mumkinmi mumkin emasmi, joizmi joiz emasmi, buni bilishlikdagi harakatni sarflash, bu ijtihod deyiladi. Ijtihod deyiladi. Endi bu harom halolligini shundoq oyatdan, hadisdan o'qib tushunib, unda birdan hukmini chiqarib beradigan mujtahid kishilar bor. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bunda har kimga har xil quvvat bergan. Ijtihod hech qachon bitta bir darajasi yo'qki, o'sha chiziqdan o'tgandan keyin bir belgi alomati bo'lib mujtahidga aylanib qoladi odam degan narsa yo'q bu. Bu nisbiy narsa. Hattoki ba'zi bir hukmlarga mujtahid bo'lgan kishini ham fahmi yetmay turgan bo'lishi mumkin, Alloh subhanahu va taolo uni boshqa bir mujtahidni fahmiga beradi. Masalan mana fa fahamnaha Sulaymon oyatida Alloh taolo Davud alayhissalom qilgan hukmni yo'q, bu to'g'ri bo'lmadi, buni Sulaymon alayhissalom qilgan hukmi to'g'ri bo'ldi deb. Sulaymon alayhissalom o'zi Davud alayhissalomning o'g'illari bo'ladi. Davud alayhissalom Sulaymon alayhissalomdan fozil odam, u kishi otalari bo'ladi, ham payg'ambar. Lekin shunda ham Alloh taolo aytayaptiki, biz buni Sulaymonga tushuntirdik buni hukmini degan. Demak, bu fahm darajalari har xil bo'ladi. Ijtihod deganda oyat va hadisdan oyat va hadisdan to'g'ridan to'g'ri chiqarib oladigan kishilar bor. Masalan, oldindagi o'tgan a'immalarimiz, masalan Abu Hanifa rahimahulloh, Imom Shofiy, Imom Malik, Imom Ahmad va boshqa a'immalar, imomlar. Bular oyat hadislardan shundoq Alloh taoloning hukmini chiqarib odamlarga, shogirdlarga, xalqqa, ummatga o'rgatgan buni. Demak, ulardan keyin ham mujtahid olimlar, o'ziga yarasha mujtahid olimlar o'tgan. Har bir davrda mujtahid olimlar bo'ladi. Agar ularchalik bo'lolmasa ham, bo'lolmasalar ham, lekin o'sha hukmi shar'iyga yetib borishlik uchun harakatini sarflaydigan, bilishlikka harakat qiladigan kishilar har bir zamonda bo'ladi. Hozir ham bor. Hozir ham mujtahid olimlar bor. Agarchi ular Abu Hanifa rahimahulloh va Buxoriychalik yoki Imom Shofiyichalik imom katta bir mujtahidlar bo'lmasa ham, lekin hozir ummatni dardiga nima yaraydigan, ummatni hidoyatiga sababchi bo'la oladigan darajadagi mujtahid olimlar hozir ham bor, alhamdulillah. Alloh taoloning bu marhamati odamlar ichida mujtahid kishilarni bo'lishligi. Endi ijtihod degani demak bir maqsadga e'tibor beradigan narsa. Maqsad nima? Alloh taoloning hukmini bilishlik. Mana shunda ijtihodning darajalari bo'ladi. Har bir odamga Alloh subhanahu va taolo o'zini bergan o'rnida odam ijtihod qilishlikka haqqi bor, o'zini ijtihod o'rnidan tashqariga chiqishlikka haqqi yo'q. Haqqi yo'q. Masalan, bir hadis hozir aytilinsa, mana hadis sahihmi zaifmi deyilsa, hadisni sahih zaifligini bila olmaydigan kishi haqqi yo'qki buni hadis sahih yo zaif deyishga. Qayda masalan Abu Davudda rivoyat qilingan bir hadis bor ekan, shu hadis sahihmi deysa, masalan la yamasuhu illa tohir hadisini sahihmi deb so'ralinsa, uni sahih yoki sahih emas deb aytsa, odam bilmasdan Alloh taoloning nomiga dinga yolg'on gapirgan bo'lib qoladi odam, rasulullohga yolg'on gapirgan bo'lib qoladi, uni rasululloh aytgan yo aytmagan deganda. O'shaning uchun bunda odam bilmayman deyish kerak. Bunda muqallid bo'lishligi mumkin, taqlid qiladi. Demak buni fas'alu ahli zikri in kuntum la ta'lamun degan Alloh taolo, ahli zikrdan so'ranglar, bilmasanglar biladiganlardan ahli zikrdan so'ranglar degan. Ahli zikrdan so'rash kerak. Demak mana shu hadis sahihmi sahih emasmi, kim buni ahli zikri? Muhaddis ulamolar. Muhaddis ulamolar bu yerda o'sha nimani, fanni
egasi hisoblanadi, o'shalarga murojaat qilinadi, o'shalarni gapini gapiramiz. Va xuddi shunday odam o'zini Alloh subhanahu va taolo nima qanchalik imkoniyat bergan bo'lsa shuncha ijtihod qiladi. Masalan, talib ilm. Talib ilmda ijtihod doirasi qanchalik? Talib ilmda ijtihod doirasi masalan bir narsani hukmini bilishlik uchun uni oyat, hadisdan o'zi uni vojib yoki sunnatligini istinbot qilib chiqarishlik uchun juda katta narsa kerak unga. U uchun lug'a arabiyani yaxshi bilish kerak bo'ladi. Qur'onni sababi nuzulini va Qur'on ahkom oyatlarini juda puxta bilish kerak. Rivoyatlarni bilish kerak. Va sunnaga kelganda sababul vurudlarni yaxshi bilishlik kerak. Nosih mansuhni va usul fiqhda o'tiladigan umum va xos larda mutlaq muqayyad muavval muhkam bular mutashobih bularni hammasini puxta egallagan odam bo'lishlik kerak va bundan keyin Alloh taolo o'zi bergan bir malakasi bo'ladi bu narsaga o'sha hukmni chiqarishlik uchun. Unday bo'lolmagan odam o'sha hukmni chiqargan odamlardan olishlikda ijtihod qilishlik kerak. Hozir masalan hukm shar'iyini bilmaymiz biz. Bizni hozirgi umuman ommatan xalqni ijtihodi nimada? Xalqni ijtihodi ulamolarga ergashishlikda. O'sha olimni tanlashlikda ijtihod qilish kerak odam. Ana shu olim kim? Kimga ergashamiz? Qaysi olimdan so'raymiz? Ana shunda harakatini sarflash kerak odam. Ana o'shanda eng olim deb o'ylanilgan odam o'zi aslida hech kim men eng olimman deb ayta olmaydi. Buni hech kim payg'ambarlar ham aytmaydi bu gapni hattoki. Demak, men eng olimman deya olmaydimi? O'zi asli bilinadi, o'zi ilm bilan har zamonda o'zi salohiyat bilan, taqvo bilan, ilm bilan tanilingan kishilar bo'ladi. Ana shu odamlarda odam qaysiga yetib borishlikda imkoniyati bo'lsa, ana o'shanga harakatini sarflashligi. Men misol uchun bir shaharda yashaydigan odam, masalan aytaylik O'zbekistonni, masalan Samarqand shahrida bir kishi yashaydi. O'sha joyda atrofida bir olim yo'q, so'rayman desa. Bir hukmni bilmay qoldi. Demak, bu odam harakat qilish kerak. O'shani bilishlik uchun harakat qilish kerak. So'rashga odam yo'q. Kimdan so'raydi? Undan bundan so'raydi. Agar bir olim kishini bilsa o'sha atrofida yoki o'zini mahallasida bo'lmasa, shaharda boshqa yerda bordir, unda ham bo'lmasa keyin markazga kelish kerak bo'ladi. Va hokazo mana shu to o'sha hukmni bilguncha qancha sarf xarajat bo'lsa qilib, qo'lidan kelgancha harakat qilib, o'sha hukmni bilishlikka harakat qiladi. Bu uni ijtihod o'rni shu uni. Harakatini qildi bu odam. Undan teparoqqa chiqqan talib ilm yana ham o'ziga yarasha harakat qiladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo kimga qancha imkoniyat bergan bo'lsa, mana shu imkoniyatdan so'raydi va o'sha imkoniyat doirasidan chiqib gapirmaslik kerak hech bir kishi. Hozirgi kunda mana bizning hammamizning muammomiz shuki, o'zi bilmagan narsasini gapirishlik. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "La taqfu ma laysa laka bihi ilm." Sen ilming yetmagan narsani gapirmagin. Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Innal basar kuz va quloq va qalb har biri nima deganligidan nima o'zi haqida so'ralinadi. Nimani gapirdingiz? Ilm bilan gapirmasa kishi mana u halol, mana u harom deb gapirishlik juda katta bir xatarlik narsa bu. Alloh taoloning nomiga yolg'on to'qishlik bo'lib qoladi. O'sha uchun ham bizga vojib bo'lgan narsa biz o'zimizdan oldingi imomlarga ergashishlikdan boshlashimiz kerak bo'ladi. Inshaalloh ijtihod doiramiz ulamolarga ergashishlik bo'ladi. Allohu alam. Men ommaga tegishli bo'lgan holatini aytayapman. Allohu alam.